boshiga otayotganda Counter Strike'da o'qinglar tegmayaptimi? Bugun sizlar bilan optimizatsiya to'g'risida gaplashamiz. Hamma kutgan video. Optimizatsiyani birinchi o'zimiz kiritdik. Qolganlar kopировать qilmoqchi, lekin o'xshamayapti. Bizga har kuni 2-3 ta boshqa do'konlardan kompyuter olib kelishyapti. Biz qiynalib ketdik to'g'risi. Ularning ishini to'g'rilaverib. Ko'plar Windows'ni просто kat versiyasini qo'yyapti. То есть вот обновление, antivirus va ular o'ylayaptiki, bu mana optimizatsiya qildik. Lekin bu nimaga olib kelyapti? Faceit ishlamaydi. Neki Faceit anti-cheat uchun oxirgi obnovleniya kerak. Bugun sizlar bilan optimizatsiya haqida gaplashamiz va bu optimizatsiyani любой narsasini qaytarsanglar bo'ladi va bemalol Counter Strike va boshqa o'yinlarga bu papkani ishlatasizlar. Tez aytib ketaman, neki vaqtingizdan ko'p olgim kelmayapti. Mabodo yana savollar bo'lsa, kommentariy yozinglar va hamma savollarga javob beraman. Так что iltimos sizlardan bitta like va bitta podpiska. Esingizdan chiqib qolmasin, sizlarning podpiska biz uchun juda zarur. Давайте. Assalomu alaykum, sizlardan Shahzod Shodiyev va sizlar Shodiyev Technik kanalimizda sizlar kutgan optimizatsiyani videosini hozir tayyorlaymiz va sizlarga chiqarib beramiz. Optimizatsiya ko'plar so'radi va ko'plar qilishga harakat qildi. Boshqa do'konlardan biz ishonasizlarmi, kuniga 2-3 ta kompyuterlar keladi. Hammasida bitta problema, ular Windows'ni kesganini qo'yib berishadi. То есть обновление va anti-cheat bo'lmaydi. Ular o'ylayaptiki, bu optimizatsiya deb. Lekin bitta katta problema bor. Bunaqa optimizatsiyada Faceit ishlamaydi. Faceit anti-cheat uchun oxirgi obnovleniya kerak. Bu problem ko'payib ketgani uchun bitta video qilmoqchiman deb hamma ko'rib olsin, qanaqa qilishni bemalol qilaversin. Optimizatsiya bo'yicha baribir biz birinchi bo'ldik va hozirgi kunda eng zo'r optimizatsiya o'zimizda va razgon bo'yicha ham menimcha bizdan yetadigani hozircha yo'q. Shunga давайте optimizatsiyani sizlarga bugun ko'rsataman. Bemalol qarab olsanglar bo'ladi va optimizatsiya paki bor. Uni Telegram kanalda qoldiramiz. Batafsil ma'lumot описаниеda bo'ladi. Kelinglar boshlaymiz. Birinchi nima qilamiz? Windows 10 yozib olamiz. Negaki Windows 10 tozaroq va o'yinga ko'proq moslashgan, kerak funksiyalari kam. Qaranglar, обязательно центр обновлениyani hammasini yuklab olish kerak. Дополнительный papay hammasi bo'ladimi? Hammasini yuklab olish kerak. Mana galочка turishi kerak. Undan keyin уже Faceit anti-cheat va qolgan ishlarni boshlaymiz. Keyin agar sizlarda HyperX, Logitech devicelari bo'lsa, ularni ham ilovalarni ishlatingiz, обязательно yuklab olinglar. Negaki, в основном HyperXda, neki Microsoft bilan ulangan bo'ladi, uni keyin yuklab olmaysiz. U boshqatdan просто Windows qilish kerak bo'ladi. Shunga hamma kerakli ilovalarni yozib olinglar, optimizatsiyani boshlashdan oldin. Keyin qiladigan ishimiz bu kompyuter chiqarib qo'yishimiz kerak. Kompyuterimiz yo'q ekan. Tak, bitta tozalab qo'yamiz. Men Windows toza bo'lishini har doim xohlaganman va toza bo'lsa xursand bo'laman. Kemasini olib tashlaymiz. Keyin mana Optimization Pack degan spetsial pakni ochib qo'ydim sizlarga. Buni arxiv bo'lish kerak, WinRAR degan ilova bo'lish kerak kompyuterda. Buni ochish uchun parol yozib qoldirdim. O'sha parol ishlatsangiz, bo'ldi, men parol chiqdi. Hozir ko'rib olasizlar. In-game uz paroli. Videoni telefonda yoqib qo'yinglar va kompyuterga o'tiringlar. Birga sizlar bilan optimizatsiya qilamiz. Mana ochib bo'ldik. Men yerda spetsial sizlarga wallpaperlar qo'yib qo'ydim. Shundoq qo'yasizlar, sразу plus 20 FPS qo'shiladi. Давайте boshlaymiz. Kiramiz. Birinchi qiladigan ishimiz bu Windows aktivatsiya, zapusk от имени администратора. Bu ishlarni qiladi. Hello, rahmat kattakon. Keyin elektr ta'minot. Bu har bitta funksiya nima qilishini aytsam, 1 soatlik video chiqdi. Shunga давайте tez qilib ketamiz birga. Так, отключить гибернацию. O'chirib qo'yamiz, просто orqamdan qaytarib ketinglar. Mana ko'rasam, mana shuni yoqib qo'yish kerak. Именно bu idealniy питание bo'ladi tsepga. Mabodo nimadir qizuv bo'lsa, mana полностью men erinmasdan qog'ozcha tayyorlab qo'ydim. Har bitta funksiya o'chirish nimaga keltiradi. Ikkinchi qiladigan ishimiz bu obnovleniya o'chirish. Neki o'yin payti obnovleniya kelib qolsa, qotish boshlaydi, ping sakraydi. Bu narsa bizga kerak emas. Mabodo bizga obnovleniya kerak bo'lib qolsa, просто ochamiz yana. Enable qilamiz va kirib bitta перезагрузка bersanglar, mana yerda bizda уже obnovleniya yoqib turadi. Bo'ldi. Boshqa ish kerak emas. То есть bu juda удобный именно Faceit o'ynaydigan odamlar uchun. Hozircha bizga kerak emas. Keyin antivirus o'chirishimiz kerak. Antivirus bizani kodni inputlar beradi. Keyin qiladigan ishimiz, men masalan Microsoft Edge yoqtirmayman va Microsoft Edge udalib qo'yaman har doim. По умолчанию уже Chrome qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Beshi programma o'yin uchun kerak emas. Ketdi. Bu ham ketdi. Endi bu tweaklar. Tweaklar nimaga kerak? Bu tweaklarimiz bizning input lagimizni kamaytirish uchun va kerak emas
funksiyalarni o'chirish uchun kerak bo'ladi. Mana har bitta funksiyani o'zini ishi bor. Mabodo sizlarga qanaqadir funksiyalar kerak bo'lsa, men sizlarga hozir spesialniy bloknotda mana har bitta funksiya nima uchun javob berishini ham yozib chiqdim. Так что bemalol o'zingizlar qarab qilsanglar bo'ladi, ekanlarni ishlatib. То есть optimizatsiya bu juda tonkiy narsa. Agar siz faqat o'yin o'ynasangiz, meni orqamdan qaytarsangiz bo'ladi. Yo'q, lekin siz boshqa ishlar bilan shug'ullansangiz, prinsipi hamma funksiyalarni o'chirish kerak emas. Qaranglar, endi bularni o'sha power run orqali o'tkazamiz. Mana bundoq qilasizlar va enter bosasizlar. Bo'lib tugadi. Akseleratsiya juda PS uchun juda asosiy va kerak narsa. Chunki mishkadan o'nggacha o'tkazganingizda Windows o'zi avtomatik to'g'rilab qo'yadi. То есть точно bo'lmaydi. Buni o'chirasizlar. И сразу sezasizlar, mishka qanaqa lёгкий bo'lib qolganini. Вот shu narsa kerak. Keyin endi butun antivirusni o'chirib boramiz. Firewall'ni o'chirib yubordik. То есть bu narsa bizga inputlar olib keladi. Так, endi hammamiz game bar, main bar, disable full screen bu чисто inputlar narsasi. Nega avtomatik o'zi Windows to'g'rilashga harakat qiladi. Aytganimdek, o'yinlarda bu narsalar kerak emas. Qachonki bizga Steam o'zini OS'ini, to есть operating sistemani chiqarsa, xudo xolasa biz уже Windowsga salom alaykum xayr deyamiz. Keyin bu bizda HP, to есть botda biz anaqani o'chiramiz. Высокоточный таймер событийni o'chirib qo'yishimiz kerak. Bu narsa o'sha vaqt bilan связан va inputlarga где-то 15-20 sekundga kamaytirib beradi. Driverlar DirectX обязательно установка qilish kerak, lekin qaranglar, mana olib tashlaylik, bu narsa kerak emas bizga. Bu narsa bizni o'yin bilan video karta orasida o'sha inputlar kamaytirib beradi, to есть напрямую ishlaydigan qilib beradi. Visual CC+ bu Steam o'yinlari shu tilda yozilgan, bu narsa ham kerak, bo'lmasa o'yin ochilmay qolishi mumkin. Короче, bu ham zo'r narsa, bu ilova ham bizga kerak bo'ladi. Auto updater, bu auto updaterimiz bizga обновлениyalarni o'chirishga yordam beradi, driverlarni. O'sha aytganim, bilan o'chirib qo'yasizlar va kerak emas, обновление o'zidan o'zi kelmaydi. Masalan, Nvidia yangi driver chiqarishi mumkin va sizga u bo'lmag'ur driver chiqadi, ошибкалар bilan va u sizga mishaytiradi. Mabodo обновить qilaman desangiz kelajakda bemalol mana 10 bor, yoqasiz bo'ldi, ishlataverasiz, problemasi yo'q. Shunisi zo'r. Avtoran. Tak, bu yerda bizga kerak emas shu servislarni o'chirishga, mana servisga kirasizlar va masalan avtozapus kompyuter yoqqaningizdan Face chiqib keladi, Steam chiqib keladi, keyin 15 program chiqadi. Bu yerda mana galochkani olib tashlaysizlar va ularni o'chirib tashlaysizlar bo'ladi. MSI Mod Tool bu zo'r narsa. Bu yerda biz o'sha pitaniyada maksimalniy prioritet beramiz. Masalan, men maslahat beraman, imенно USB ga berish, chunki bizlar hech qachon USB ga ulangan. Yana USB ham, buni ham video kartaga va mana video kartaga qo'yib qo'yishimiz kerak va apply bosamiz. Всё, endi bizda mishkalarga, то есть klaviaturamizga ko'proq pitaniya beradi, shunga yarasha nima bo'ladi? Inputlar kamayadi. Keyingi esa BoosterX. BoosterXdan oldin давайте men BoosterX ko'rsataman. Ikki xil BoosterX bor. Men ikkalasini ishlataman. Birinchisi ilovalarni osonroq udalять qilish uchun, yo'q qilish uchun. Qaranglar, bu yerda полный funksionalimiz bor. Birinchi mana antivirusni уже o'chirib qo'ydi. Brandmaillarni o'chirib qo'ydi. Endi antivirusni ham o'chiramiz. Уведомление защиты kimga kerak, men masalan ishlatmayman. Уведомление глобальный kerak emas. Buni tegish maslahat beraymi? Avtoobновление kart kimdir endi kartalar ishlatsa, bu narsani qoldiringlar. Tak mana o'chirib. Прозрачность Windows kimga qanaqa? Mabodo mana nimaligini bilmoqchi bo'lsangiz, bundoq bossanglar, hammasi chiqadi. Mana. Ben bunu olib tashlayman. Залипание klavish men постоянно o'chiraman. Высокоточный таймер событий походу o'chmadi oxirgacha. И bu ham bundan bizga kerak emas. Применить qilamiz va kutamiz. Hozir перезагрузка qiling deydi, biz перезагрузка qilmaymiz. Oxirgacha ishlatib olamiz. Elektrik pitaniya уже biz qo'ydik. Qolganini udalib chiqarsak bo'ladi. Службаlar. Bu yerda ehtiyot bo'linglar, kerak emas narsalarni o'chirib qo'yishingiz mumkin. Masalan, mana u kerak emas. Printer, skaner, office, mobil skanerlarni ishlatsangiz, printer ishlatsangiz, buni qoldiring. Bluetooth ishlatsangiz, Bluetooth qoldiring. VPN proxy men ham ishlatmayman. Distansionniy управление endi mobil bu funksiyani o'zingiz bilishingiz kerak menimcha. Men buni ishlatmayman. Menga bu narsa kerak emas, shuni udalib chiqaraman. Diagnostika Windows buni ham kerak emas. Windows Media Player. Video, по-моему, hamma YouTube'da ko'ryapti, kompyuter o'zlikchasiz ko'ryapti.
Virtualniy смешанный дополненный ряд вообще kerak emas. Так, использование данных bu qancha объем informatsiya o'shani megabayt qancha yeyotganingiz kerak emas buni ham. Совместимость bu qolsin, onlayn обновление qolsin, bu kerak bizga, загрузка языков kerak. Так, Microsoft Store. Microsoft Store o'sha aytganim HyperX mahsulotlari sizda bo'lsa, ilovasini ishlatsangiz Microsoft Store qoldirib turinglar. Neki u keyin uni восстановление qila olmaysiz. Wi-Fi masalan, men faqat LAN kabel orqali ishlataman. Assalomu alaykum. O'chirolmayapmiz. Mayli, boshqa boosterdan ishlatamiz. Parol biometriya ishlatsanglar yoqib qoldiringlar. Tak, shifrovание kerak emas. Bu kerak emas. Nvidia'ni обязательно qilamiz. Nvidia'da ikkita uchta funksiyasi bor, o'shani to'g'rilasak bo'ldi. O'tda unaqa bosh og'riqi yo'q. Assalomu alaykum. Bu tugadi. Служба Pro bunga bermaydi. Tak, bu yerda mana, bu yerda ham ehtiyot bo'linglar, bu yerda ham full focus bo'lish kerak. Mana kerak emas narsalarni o'chirib qo'ymanglar. Pochta kalendar, men ishlatmayman. Aslida ishlatmayman. Kamera baribir anaqa orqali Logitech orqali ishlatamiz. Microsoft Store kerak emas, sizlarga kerak bo'lishi mumkin. Ustoq приложение bu kerak bo'lib qolishi mumkin. Turursin, chisi Windows turursin, Kino TV men ishlatmayman, video player kerak emas menga. Mana shular в общем kerak emas, ishlatmasanglar agar. Tak, запись голоса men ishlatmayman, karta Windows. Bu narsani o'chirgandan keyin Windows yovib qoladi. То есть poiskani qilib topa olmaysizlar-da. То есть запись голоса Windowsda yozmoqchi bo'lsanglar, уже yo'q bo'ladi. Shunga qaranglar. Kalkulatorgacha ham udalib qolsa bo'ladi. Faqat o'yin ishlatmoqchi bo'lsangiz, mana qaytaruvchilar bo'ldi orqamdan. Nabros ekrandan fragment kerak emas, RAW Microsoft kerak emas, portal смешанный kerak emas, bu kerak emas, zapiska kerak emas, tun. Короче, bu kerak emas, технический войдешь kerak emas, bu kerak emas ekan, bular kerak emas ekan, bular kerak emas ekan. Nvidia'ni udalib qolgandan o'tgan safar. Mana Yandex.Muzika va shahatdan paydo bo'lib qoladi, har doim biladi. Xudo biladi. Ustonosh приложение qoldirdi, chisi Windows qoldi, ketdi. Bu o'sha maksimalni faqat o'yin uchun. Bu narsani qilmasanglar ham bo'ladi. Просто qarab chiqinglar. Может, kimdir uchun pagoda kerak, kimdir texnический поддержка kerak, отправлять отчет. Так, baza очистка. Endi buni qilib qo'ysak bo'ladi. Tak, buni qilamiz boshqa ilovadan orqali. Keyin keyingi boosterimiz уже bu yangi booster. Eskisi mana shu удобный bo'lgani uchun men ishlataman. Bitta o'tdan qarab chiqamiz. Выпиливание. Ayo buni keyin qaraymiz, перезагрузкаdan keyin qaraylik, потому что batareya yo'qolishi mumkin. Tak, endi bu ilova o'sha professional Counter Strike 2 uchun qilingan va optimizatsiya uchun. То есть bu narsani o'sha Monosi donk optimizatsiya qiladigan bolalar ishlatadi. Tak, bu uchun men endi hozir sizlarga spesial qog'ozdan yozib chiqqanman. Funksional qiyin, shunga orqamdan qaytarsanglar bo'ldi. Tak, PowerPoint yoqamiz. İkincisini yoqamiz. 5 gacha yoqib chiqishimiz kerak. To'g'ri. Hazak MSI mod qilib bo'ldik. 5 kerak emas, 6 kerak. Bu bizda yadrolarni распределение qiladi. То есть bitta yadroda o'yin bo'lsa, ikkinchi yadroga mishkani qo'yadi, uchinchisiga klaviatura qo'yadi. То есть har bitta sizni protsessoringizda yadrosi отдельно ishlaydi. Tak, 7 kerak emas bizga, 8-9 kerak. 8 kerak. Tak, N bosamiz. Потому что restart beraveradi. Mishkani to'g'rilab ber, bu narsani hozir bundoq qilasizlar. Ko'rasan, bu yerga 100 deb yozamizda, bizda optimizatsiya qilib beradi ekranimizga. Bo'ldi. Eslab qoldinglar. Mabodo eslab qolgan bo'lsanglar, boshqadan videoni ko'rib olishinglar kerak. 10 kerak emas edi, 11 kerak, 13 14 kerak. 13 14 kerak. N bosamiz, to есть keyingi vkladga o'tamiz. N bosamiz, kiramiz. Sizlarda LAN bo'lsa, birni bosinglar. I understand deb yozasizlar. Hozir bizda internet o'chib yo'qolishi kerak. Keyin ikkinchisini ham bosamiz. I understand deb yozamiz. 3 tor kerak. Tor kerak, конечно. Tak, 5 kerak emas, 6 kerak emas, 7 kerak emas, 8 kerak emas. Tak, 10, 11, 12 qoldi. Tak, 10 bizda chiska qiladi, полный. Hozir deb kutamiz ozgina. Biz полный shu cache pamitga to'lgan musorlarni yo'q qilamiz. Thank you. Rahmat. U xotir olmaylik, bu shu an chiqadi. Tak, Game Booster 11 kerak, 12 kerak. Ketdi 12. Hop, joyingiz sog' bo'lsin, rahmat. Mana narsalar chiqadi, окошкаga chiqadi, xotir olmaylik, hammasi normal. Close kerak emas. Dальше. Endi bu yerdan chiqib ketamiz. B ni bosamiz, keyin 6 ni bosamiz. Advanced kiramiz. I agree deb yozamiz. Уже birdan 4 gacha 1 2 3 4. Tak, 11 kerak bo'ldi, boshqasi kerak emas. Tak, kiramiz. Qat to'xtaymiz. Driverlarni to'xtiradik. Keyin dasturlar.
Bo'ldi. Dasturlarda men aytib ketdim, hamma anaqalarni qarab chiqinglar deb. Kerak programmalar hammasi bor. Davlat, endi Nvidia ga o'tamiz. Panel Nvidia da o'zi ikkita joy bor, uchta joy bor, o'sha to'g'rilaymiz. Настройка Nvidia qilib, полный nabor rang qilib qo'yamiz. Bu bir tak. Bu yerda qiladigan ishlar va весь ekran обязательно qilib qo'yinglar. И men aytdi, qaranglar. Sizlarda BenQ bo'lsa display deysizlar. То есть bu o'sha расширение shu cho'zadi-yu o'yinni. O'sha cho'zgan paytda yoki videokarta yoki monitor tanlash kerak. BenQ da faqat o'sha monitor orqali cho'zdirsa bo'ladi. Sizlarda BenQ bo'lmasa GPU tanlaysiz. То есть нагрузка videokartaga полностью o'sha нагрузка videokarta etadi. Keyingisi topolya mana. Bu yerda o'zgartiradigan narsamiz eng основное bu питание. Максимальный производительность qilishimiz kerak. Qaranglar, управление parametri 3D ga просто mana mendagi настройкаlar qilinglar va cho'tka bo'ladi. Men ko'rsatib ketaman. Bu yerda основноylar o'zgartiradigan narsalar bu rejim управления электропитанием, keyin tekstura filtratsiya высокопроизводительность qilish kerak va принцип bo'ldi. Ana shuni bir xil qo'yilib va idealni bo'ladi. Bo'ldi. Optimizatsiyamiz tayyor. Так что sizlarga yoqgan bo'lsa, bu video обязательно like bosib qo'yinglar. Chunki har bitta video bizga где-то $100 ga tushyapti va sizlarni подписка va likelar bizni to'g'ri yo'ldan ketayotganimiz to'g'risida доказательство bo'ladi. Mabodo kimdirga полностью объяснение kerak bo'lsa, 3000 ta like qilinglar и men mana shu hamma narsani tushuntirib beraman bitta. Ungacha xayr. Papkani обязательно Telegram kanalida olsanglar bo'ladi. Shunaqa gaplar.